Qurbon pozitsiyasida bo'ladigan insonlar bo'ladi. Bu qanday holat bo'ladi? İnsan biron bir holatdan chuqurlikka tushganda, agar o insonda bilim bo'lmasa, chiqib ketish yo'li bo'lmasa, u o'zini arxividagi yo'llarni qidirishni boshlaydi. Ko'rgan, kechirgan, kuzatgan voqealarni, hodisalarni va atrofdagilardan eshitgan xulosalarini ta'sirida unda informatsion baza yig'iladi. Va mana shu informatsion baza orqali u o'sha yerdan yechim qidirishni boshlaydi. Deylik, bilimli insonda hamisha variantlar ko'p bo'ladi. Shunday gap bor. Agar sizda bitta yo'l bo'lsa, siz o'sha yechimingizni, o'sha bitta yo'lingizga bora-bora qul bo'lishni boshlaysiz. Ya'ni unga tobe bo'lishni boshlaysiz. Agar sizda chiqib ketish yo'li ikkita bo'lsa, deylik, ikkita variantingiz bo'lsa, siz arosatda qolgan insonsiz. Buni qilsammikan yoki buni qilsammikan? Insonda 3ta yo'l bo'lsa, demak siz baxtli insonsiz. Chunki siz 3-yo'l orqali vaziyatdan chiqib ketishga harakat qilasiz.